farvuza aka endi o'zingiz haqingizda dastlab qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz yana bir bor assalomu alaykum barcha bizni tomosha qilayotganlarga men 1992 <-dus> yilning 24 iyun kuni surxondaryo viloyatida olis sariosiyo tumanida tug'ilganman va biz oilamiz ziyolilar oilasi otam o'qituvchi akalarim hammalari biz oilada fizika fani bo'yicha ishlashadi ilmiy ishlar qilishadi dars berishadi umuman fizika yo'nalishida bitta man kenja farzandman va man aynan ijodiy yo'nalishda ketganman hozirgi kunda o'zimni shaxsiy production studiyam bor fx group deb nomlangan va mana shu production studiyam orqali ko'rsatuvlar tayyorlab turli telekanallarda namoyish etib kelyapman ajoyib qisqacha o'zingiz haqingizda ma'lumot berdingiz nima deb o'ylaysiz masalan o'zimdan kelib chiqib aytay siz um, kabi muvaffaqiyatga erishish uchun yoshlar asosan nimaga e'tibor qaratish kerak bu savolingizga man o'zingizni ham misol qilib keltirishim mumkin harakat qilish kerak qo'rqmaslik kerak misol uchun siz ham hozir mana shu jarayonni tashkil tashkillashtiryapsiz mana instagram orqali telegram orqali qancha masalan gaplardik reja qildik to'g'rimi ko'pchilik man eplolmasamchi deb qo'rquv bo'ladida qadam tashlamaydi qadam tashlamagandan keyin tabiiyki hech narsaga erishib bo'lmaydi to'g'ri siz hozir misol uchun e, harakat qilyapsiz xato kamchiliklar bo'lishi mumkin lekin muhimi shu ishni amalga oshira olyapsiz biz ham xuddi mana siz tengi bo'lgan paytimiz e, o'sha <coughs> qoraqalpog'iston masalan e, toshkentdan qancha uzoq eng chekka hudud bo'lsa man tug'ilgan sarosiya tumani ham aylanma yo'llar orqali boriladi tog'larni aylanib xuddi shuncha ya'ni deyarli qoraqalpog'iston bilan uzoqligi tengda o'n ikki soatlik yo'l yuriladi o'sha yerdan kelib toshkentga mana shu poytaxtda o'zimizni sinab ko'rib harakat qilib ko'rganmiz manda ham kamchiliklar juda yam ko'p bo'lgan lekin man uyalmaganman qo'rqmaganman misol uchun mana misol uchun sizni ona tilingiz qoraqalpoq tili to'g'rimi ha ha mani ona tilim tojik tili biz ikkalamiz ham o'zbekcha bilmaganmiz lekin man tojikcha aksentim bor tojikcha gapirsam o'zbekcha gapirsam tojikchaligi bilinib qoladi deb uyalib uh, qo'rqmaganman harakat qilganman ustozlarimiz uh, keyin asta asta yordam berishgan sizni yoshingiz nechida misol uchun hozir o'n beshda man sizni yoshingizda bo'lgan paytim yo'q o'n olti yoshimda man toshkentga kelganman kastingdan o'tganman va o'shanda mandan so'rashgan gazetada maqollaringiz chiqqanmi degan ha deganman nechta desa besh yuzta deganmanda hayron qolishgan o'n olti yoshda besh yuzta maqolam chiqqan bo'lgan chunki albatta hozir ham hammasi bor saqlab qo'yganman undan keyin ham bir ikki yil yig'dim keyin soni juda ham ko'payib ketgani uchun yog'iga yig'ish anaqasini to'xtatdim an'anasini shuning uchun shu narsaga qiziqib masalan agar har xil yo'llar bilan maqola chiqarsa tanish bilish orqali yoki kimdir yozib bersa bitta ikkita o'nta chiqarishi mumkin lekin besh yuzta bo'lsa u aniq o'sha odamni o'zini mahsuloti bo'ladi shuning uchun manga qiziqish bildirishgan va o'sha yozganlarimni olib kelgin deyishgan olib kelganman o'qib ko'rishgan ijodiy salohiyatimni tekshirib ko'rishgan va o'sha paytni o'ziga ishga olishganman o'n olti yoshimda birinchi marta ntt telekanalida muxbir bo'lib ishimni boshlaganman keyinchalik forum tv kanalida ishladim keyinchalik my fiveda sevimlida hozir o'zim mustaqil uh, production studiya ochganman tayyor ko'rsatuv tayyorlab o'zim kanallarga sotaman bitta ko'rsatuvda aytdingiz sakkiztami ishda <laughs> ishlayman işte dedingiz endi sakkizta ishda ishlash işte qiyin emasmi ya'ni bunga qanday ulgurasiz yo grafik bo'ladimi mani uh, bo'lim ham media sohasida ustozim uh -huh. uh, baxtiyor to'raxonov taniqli telejurnalist hozirda sevimli telekanalda xayrli oqshom ko'rsatuvini muallif va boshlovchisi shu ustozim bizga hamma ishni har bitta qadamni reja bilan qilishni o'rgatgan baxtiyor aka nima qilamiz reja qilib baribir biza xohlagandek bo'lmaydiku o'sha paytda mayli rejangiz yoki o'zdek bo'lishi mumkin yoki ozgina o'zgarishi mumkin yoki hammasi o'zgarishi mumkin muhimi o'sha rejani qilishni o'rgansangiz ishingiz yengillashadi xuddi jang maydonida g'alaba qozonish uchun trenirovkada odam qiynalishi kerak deyishadiyu shunaqa reja qilish o'rgatganlar shu ustozimni o'rgatgan qoidalari ya'ni puxta reja qilish qoidalariga man qattiq amal qilaman e, sakkizta edi oldin hozir o'nta ishxonada ishlayapman ajoyib bular qiyin to'rttasi учебный центр ya'ni o'quv markazi sizga o'xshagan yosh jurnalistlarga mana dars beramiz trening o'taman bittasi yosh jurnalistlar maktabi ikkinchisi ijodkorlar laboratoriyasi uchinchisi rework o'quv markazi to'rtinchisi vies media o'quv markazi keyin myf telekanalida mening yurtim kanalida ishlayman o'zimni ef studiyamda darakchi va sug'diyona gazetalarida ishlayman и o'zbekiston respublikasi mudofaa vazirligi markaziy ashula va raqs ansamblida ham boshlovchi bo'lib ishlayman mana shu ishlarni qo'ldan kelgancha qarab eplab yuribmaz hozircha ulguryapman demak reja bilan a hammasi reja bilan misol uchun manda doim bir oylik uh, va um, besh yillik rejalarim bor masalan besh yil ichida nima qilishimni <mimus> hozirdan reja qilib qo'yganman va bir oylik rejalarim bor kunlik har kuni nima <mimus> bo'ladi masalan xohlasangiz o'qib berishim mumkin bitta yozilgan isboti bilan bo'lsin mana hozir siz bilan yozganman qoraqalpog'istonlik yoshlar bilan onlayn uchrashuv o'n uchu nol nol deganman undan keyin toshkent viloyatiga toshkent viloyatiga chiqib ketaman to'y tadbirida boshlovchilik qilaman undan keyin ertaga kun bo'yi tayyorman ko'rsatuvini tasvirga olamiz to'qqizinchi kuni yosh jurnalistlar maktabida trening o'taman o'ninchi kuni mudofaa vazirligini tadbiri bor o'n birinchi kuni sirdaryo viloyatida tasvirga olish jarayoni o'n ikkinchi kuni daraktchi gazetasini syomkasi o'n to'rt o'n besh qashqadaryodamiz shunaqa ketadi har bir kunda bitta o'sha narsa qo'yib qo'yganman va reja bilan ishlashni oqibatida ulguryapman va o'ylaymanki qolgan hamma ham reja qilsa albatta bundan ham ko'piga erishsa bo'ladi endi masalan reja qo'yamiz to'g'rimi reja amalga oshmay qolsa insonni motivatsiyasi tushib qoladi deydida davronbek turdiyev aytib o'tgandi ya'ni reja emas topshiriqlarni yozib olib agar u topshiriq qilinishi shart bo'lsa uni vaqtini qo'yib agar shu kunda faqat shu kunni ichida qilinsa bo'ldi bo'ladiganlarni vaqti bilan emas faqat topshiriqni o'zini yozib qo'yish kerak degan gapi bor edi. to'g'ri manda ham shunaqa misol uchun aniq tadbirlar bo'lsa men siz bilan 13:00 uchu nol nol soat bilan yozib qo'yaman masalan shu bugun 13:00 gacha masalan sochimni qilish uchun salonga borishim kerak uni aniq vaqti yo'q qachon vaqtim bo'lsa o'n uchu nol kerak. shunaqa tadbirlarda tasvirga jarayonlarni aniq soati bilan yozaman chunki faqat menga bog'liq emas man bilan birga katta guruh ishlaydi tasvirga oluvchilar operatorlar rejissyorlar ularni ham vaqtini olmasligim kerak shuning uchun aniq vaqtini yozaman lekin aytganingizdek misol uchun man ijodiy yo'nalishda aniq vaqtini yozmaydigan bir vazifalar bor yozib bo'lmaydi chunki ijodkor odam shu soatda mana shu narsani qilaman deyolmaydida u ijod kelib qolishi kerak sizga masalan man qo'shiqchilarga qo'shiq ham yozib beraman o'ttiztadan ko'p qo'shiqlarim she'rlarim qo'shiq bo'lgan munisa rizayeva ziyoda manzura lola ahmedova ko'pchilik kuylashgan u qo'shiqni man reja qilolmaymanda tushunyapsizmi uni manga aytsa man mana shu bir hafta ichida yoki bir oy ichida deb o'zim uchun belgilab qo'yaman lekin aniq kunini yozolmayman chunki u she'r kelishi kerak u ilohiy narsa uni man aniq soatini yozib qo'yib o'sha soatda birdanga ilhom kelib qolmaydiku ha to'g'ri lekin topshiriqni ro'yxatda bo'ladi hammasi bo'ladi ha sakkizta ya'ni <laughs> bunga <Buffalo> energiya yoki motivatsiyani nimadan olasiz bitta narsa bo'lishi kerakku baribir ham eng katta motivator odam uchun odamning o'zi hisoblanadi siz boshqa ma ustozlarim bor qancha havas qiladigan odamlarim bor oila va hokazo lekin birinchi o'rinda hammasidan ham katta motivatsiya o'zingiz bo'lasiz va har bitta ishingizni muvaffaqiyatli tugatganingizdan keyin keyingi ishga bu dalda bo'ladi qadam bo'ladi misol uchun man yangi otajonim degan ko'rsatuvni boshlayapman hozir ko'p ko'rsatuvlar qo'shiqlar kliplar kinolar bor onalar haqida lekin otalar haqida juda kam eslanadi shuning uchun man otajonim degan ko'rsatuvni hozir tayyorlayapman mana shu ko'rsatuvni ham xuddi shunaqa bo'ldi nimadir manga turtki bo'lishi kerak edi shu ko'rsatuvni boshlashim uchun har xil xayollar bo'ladi tomoshabin qabul qilmasachi o'xshamasachi yoki man kutganimdek bo'ladimi qahramonlarim xuddi men xohlagandek intervyu berishmasachi emotsiya deb shuni kutib kutib mana shu kuz mavsumida qilaman degan edim kunlardan uh, birida manga qo'ng'iroq bo'ldi o'sha administratorimga uh -huh. to'y to'y tadbirga chaqirishdi navoiy viloyatiga va aytishdiki kuyov aytganki to'yni ichida men otamni chaqirib сюрпprиз qilib unga gul bermoqchiman sovg'a bermoqchiman shu tadbirni o'tkazing degan shu narsa sabab bo'lib ko'rsatuvni ham birdangi shu yerda syomka qilaman dedimda bir kun oldin borib o'sha kuyov bilan intervyu olib boshqa qilib o'sha ko'rsatuvni tayyorladim yo'q kutganimdan ham yaxshi chiqdi hozir endi efirgaga badiiy kengashga topshirdik ular ko'rib xulosalarni aytishsa keyin uni nima qilamiz efirga beramiz xudo xohlasa menda ham shunaqada masalan sizni hamkasbingiz firdavs urinov kecha dushanba kuni shu insondan intervyu olgandim zum orqali boshida o'ylagandim hatto xabarimni o'qimasachi ham kerak deb lekin firdas urinov ruxsat berdi o'zini my fa telekanalida ish paytida oldik e, ya'ni va uni ham youtube kanallarimizga qo'ydik e, men shundan keyin o'zimga motivatsiya olib boshqa jurnalistlarga boshqa insonlarga chiqib ko'rsamchi dedim va keyin sizni kuzata boshladim keyin sizga aloqaga aloqaga chiqishga urinib ko'rdim va sizdan ham kutgandim rozilik beradi deb o'ylagandim ajoyib bo'ldi va keyin telegram raqamingizdan o'zingizmidi yoki administratoringizmi to'liq ma'lumot berib yuborsangiz degandi va xursand <coughs> bo'lib demak vaqtini kelishdik ya'ni menga birinchi ishim ikkinchi ishimga qanaqadir motivatsiya berib ketdida shu paytda va <coughs> davomiy bo'lsin to'xtab qolmang to'g'ri ketma ket omadsizliklar ham bo'lishi mumkin nimadir o'xshamay qolishi mumkin chunki hamma narsa biz xohlagandek bo'lmaydi eng muhimi to'xtab qolmaslik kerak harakatdan man sizda juda katta kuch g'ayrat ko'ryapman chunki gaplaringiz dadil dadil ishonch bilan va juda judayam katta harakatni sezyapman to'xtab qolmang bo'sh kelmang nima yordam kerak bo'lsa mana biz beramiz sizga o'xshagan yoshlarga chunki hozir bizni sohaga qiziqadigan lekin shunchaki havas bilan qaraydiganlar ko'pda afsuski <muchos> media sohasini havas <muchos> bilan egallab bo'lmaydi uni sevish kerak uni katta mehnatiga tayyor turish kerak shunchaki havas bilan egallab bo'lmaydi havas bilan shu sohaga qadam qo'ymoqchi bo'lganlar bor gap so'zdan seziladi masalan ularni maqsadi shunchaki efirga chiqish yoki shunchaki nimadir ko'rsatuvni olib borish lekin bu sohaga aytgandek shunchaki havas bilan kirishingiz mumkin vaqtincha keyin o'zingizni yo'qotib qo'yasiz sizga joy berishmaydi shuning uchun man sizga ham qilardim shu sohani agar qattiq seving mehnatidan qochmang va albatta tayyor turing pasbaandlilarga biz ham rosa <im> qiynalganmiz <im> boshida masalan qatolarimiz bo'lgan boshqa bo'lgan lekin chidaganmiz hammasini bugun hozir o'shalarni mevasini ko'rib kelyapmiz ko'pincha yoshlar masalan shu media sohasiga vaqtinchalik motivatsiya yoki energiya masalan bitta insonni efirda e, chiqqanini ko'rib qoladi va xohlab e, qoladida masalan televizorga chiqishni e, man ham chiqsa edim deb xohlaydi va shu e, sohani qanaqadir ma'noda egallamoqchi bo'ladi ya'ni mehnat qilib emas uchinchi yo'ldan boradida ya'ni oson tarafini o'ylab e, kimnidir qilib yoki shunday televideniyani boshlig'i bilan sizlarning bosib o'tgan yo'lingizni his <coughs> etib mehnatni mevasini ko'rishni xohlaymizda osonlik bilan erishilgan narsa har doim ham vaqtinchalik yoki uncha shirin bo'lmaydida ko'picha to'pa to'g'ri aytapsiz mana oddiy misol mana hozir ham mana shu mening yurtim telekanaliga man o'rtacha har haftada bir marta boraman ko'rsatuvni topshirish uchun Üstelende borsam ko'p yoshlar masalan ustoz deyishadi ko'rishadi boshqa qilishadi e, shunda bir xil yoshlar bor bir yildan beri shu bolalarni ko'ramanda o'sha yerda ko'raman telekanalda hali efirga chiqmagan shu bir yil oldin qanaqa ko'rgan bo'lsam hali ham shunaqa yuribdida o'zini ustida ishlamaydi chunki siz aytgandek qandaydir yo'l bilan kirib qolgan u telekanalga и o'sha bilan qotib qolgan bir xil yoshlar bor kelishi kil, bilan o'zini ko'rsatib qiynalib bo'lsa ham mehnatini namoyon etib allaqachon efirga chiqib o'sha tomoshabinga ham foydali kontent beryapti o'shaning uchun man aytamanki sizni gapingiz yuz foiz to'g'ri qiynalib bo'lsa ham shu sohaga kechroq bo'lsa ham o'sha puxta egallab kirish kerak tez kirib tez chiqib ketgandan ko'ra yoki tez kirib o'sha yerda bir pag'onada qotib qolgandan ko'ra masalan men o'zim ham ikki ming sakkizinchi yil o'n olti yoshimda kelganman aytdim sizga lekin 2011 yilgacha shtatda ishga olinmaganman 3 yil yurganmanda hozir yoshlar unaqa olmaydi. keladi 1 oy 2 oy уже va men unaqa ishga olishingizni so'rayman ular uchun birinchi o'rinda kasb sevgisi emasda birinchi o'rinda o'sha efirga chiqish aytganimdek vaqtinchalik qiziqish да masalan shunaqa paytlar bo'lgan men yashirmayman nazira maqsidova degan jurnalist mani ustozim bo'lganlar o'sha işte, ntt telekanalida man o'n olti yosh bola masalan kiyinishim bor yeb ichishim bor ba'zida pulim bo'lmay qolardi chunki shtatda ishlamaganingizdan keyin ko'p pul bo'lmaydi o har kuni besh yuz so'm pul berardilar besh yuz so'mga ikkita somsa olsa bo'lardi hech kimga ko'rsatmasdan man e, besh yuz so'm olginda обед qilib olgin derdilar e, man borib ikkita somsa yerdim o'sha pulim yo'q bo'lgan paytlarida man unutmayman unaqa kunlarni to'g'ri hozir misol uchun mana o'nta ishxona bo'lgandan keyin yaxshi daromad bor hozir hammasi o'tib ketgan lekin shunaqa davrlarni uutmaslik kerak bosib o'tganmiz unutmaslik kerak albatta ularni hammasini mevasi hozirgi mana shu kundagi natijasi deb bilaman qiyinchilik bilan erishilgan narsa baribir ham shirin bo'laverakanda masalan meni ota onam aytadi hozir sening zamoningda imkoniyat ko'p ya'ni <impleans> sharoit ko'p nima deb o'ylaysiz uh masalan hozirgi -huh. yoshlar imkoniyatidan o'zini o'zbekistonda yaratilayotgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalana olyaptimi bizar kelganimizda bitta kompyuter <laughs> bo'larddida и hamma o'sha kompyuterga navbat bilan matn yozsh uchun navbatga turardi ketindan ikkinchi odam ketindan uchinchi odam to kompyuter bo'shashini kutardikda ama o'zini alohida kompyuteri aloqada joyi aloqada sharoiti bor va odamlar tushunaqa masalan biz o'sha 18 yosh paytimiz bir o'zimiz bir o'zim men butun boshli ko'rsatuvni tayyorlab hmm. efirga berganman hozir hmm. bitta reportajni qilish uchun bir kun kamlik qiladi hozirgi jurnalistlarga ko'pchilikda endi hammasi emas o'shaning uchun uh, men o'ylaymanki unumli foydalanishmayapti juda ko'p ishlar qilsa bo'ladi imkoniyatlar ko'p mana telekanallarda hozir ochiqlik shuncha imkoniyat bor qancha ko'rsatuvlar tayyorlasa bo'ladi qancha foydali kontent tayyorlasa bo'ladi mana kecha amirxon umarov bilan telefonda suhbatlashdik va man unga o'sha yangi loyiham uchun muharrir kerak yaxshi yozishi yaxshi muharrir kerak desam u aytyaptiki agar sizda bo'lsa manga ayting menga kerak deyaptida demak Uh, yo'q shunaqa yosh hmm. uh, iqtidorlarga ehtiyoj bor hozir um, muharrirli qo'lidan kelishi mumkin lekin u ishlagisi kelmaydi u hmm. darrov efirga chiqisi keladi darrov ko'p uh, narsani xohlaydi shuning uchun natijada hech narsasiz qolib ketyapti mana biz o'zimiz ham kadr ortida man ikki yil ishlaganman ikki yil efirga chiqarishmaganda boshida ikki ming sakkiz ikki to'qqiz kadr ortida ishlaganman man ham xohlaganman to'g'risi yashirmayman man ham xohlaganman efirga chiqishni lekin ustozlarimiz yo'q yo'q tayyor bo'lmasang chiqmaysan debn ikki ming o'ninchi yil ruxsat berishgan o'shaning uchun man aytmoqchi edim uumli foydalanisin bu yoshlikham o'tib ketadi tezda keyin yoshlikda olingan bilim toshga o'yilgan naqshdir deyishadi shuning uchun hozir olingan ko'nikma hozir olingan bilim albatta sizga bir umr bir umr foyda keltiradi masalan manda mana hozir ko'rsatishim mumkin bu yerd sertifikatlar xalqaro tashkilotlardan olingan bor masalan germaniya fransiya angliya amerika rossiyalik juda kuchlidarslarida qatnashganman o'sha yerda yoshligimda nima bilim olgan bo'lsam hozirgacha shuni qo'llab kelyapman shunaqa uh, hmm. gapta mehnatdan qochishyapti hozir deyapsiz qiyinchilikdan qo'rqishyapti ya'ni shu yoshlarga qanday maslahat berasiz uh, nimani qilmasliklari kerak qanday xatoni uh, takrorlamasliklari kerak deb o'ylaysiz bir odam uh, juda semiz ekanda juda semiz ekan unga ozish uchun yugurishni tavsiya qilishdi. har kuni ertalab yugursang oziasandeb u odam turib qog'ozga katta qilib yozib qo'yibdi man ertaga ertalabdan boshlab yuguraman deb shu yozgan yozuvni karvatini to'g'risiga qo'yibdida ertalab uyg'onganda ko'rib shuni yugurish uchun lekin ertalab turib o'qiganda man ertaga ertalabdan boshlab yuguraman de, er deb yozilgani uchun ertaga qilaman deb shu bilan yugurmasdan semirib ketaveribdida hmm. o'shaning uchun man masalan hozirgi to'g'risini aytaman bugungi bo'ldim orada juda yam temperaturam oshib ketdi boshqa bo'ldida man olmayman dedim keyin o'yladim ertaga yana boshqa ishlarim bor sal qoldirsam yig'ilib qoladi hammasi keyin man judaham mas'uliyatli o'zgartiraman desam masalan sizda ham manga nisbatan boshqacha tasavvur bo'lishi mumkinda o'shaning uchun vaqtida harakat qilib mana boshladik o'sha semiz odam oz berayotganidek <laughs> hozirgi yoshlargam har kunlik har kunlik o'zlari uchun oltin qoidalarni qo'yishlarini ya'ni buzib bo'lmaydigan qonunlarni qo'yishlarini xohlardi masalan necha varoq kitob o'qish kerak nima bo'lgan taqdirda ham qaysi foydali kontent saytlarga kirib qancha narsa o'rganish kerak kim bilan qanaqa suhbat qilish kerak bu aytganda kitob mutolaasi hammasini reja qilib olish kerak bugun o'n bet o'qishim kerak edi bugun vaqtim bo'lmadi ertaga yigirma bet o'qiyman yo'q bo'lmaydi o'sha kun narsasi o'sha kuni qilish kerak man hozirgacha ming ishim ko'p boshqa bo'lsa ham kitoblar bor o'qib turaman vaqtim yo'qmi boshqami shu uyquga ketaman degan payt hech bo'lmasa bugun kitob o'qimadimmi deymanda olib o'sha qoidani şey, e, buzmaslik uchun o'qib keyin uyqga ketaman masalan mana shu kitobni man tavsiya qilmoqchi edim aynan televizion jurnalistikaga kirmoqchi bo'lganlarga saodat o'rmonovani degan kitobi chiqdi yaqinda bir oy <laughs> oldin juda zo'r kitob juda katta maktab albatta olib mana shu kitobni o'qishinglarni yosh jurnalistlarga tavsiya qilgan bo'lardim <laughs> ajoyib jahongir po'latov ham aytib o'tgandi erinchoqlik qilmasdan kuniga hatto qanday e, vaziyat bo'lishidan qat'iy nazar agar qilish kerak bo'lsa bir bet bo'lsa ham o'qish kerak degan ko'pchilik masalan vaqtimiz yo'q deb o'qimay qoladida e, va masalan iloji yo'q degan fikrni olib tashlash kerak ya'ni masalan intervyu qilishni iloji yo'q mayli uni yuzma yuz qilmasdan ham onlayn qilsa bo'ladiyu e, shunday qilib yo'llarini topsa bo'ladi no deyman avvalambor intervyuga rozilik bildirganingiz uchun kattakon rahmat sizga kattakon minnatdorchilik bildiraman sizni kuzatib boraman har bir ko'rsatuvingizni sog' bo'ling dora opa sizga ham omad o'qishlaringizda bo'sh kelmang hech qachon to'g'risi sezib turibman juda katta kelajagingiz bor xudo xohlasa hamkasb bo'lib birga ishlash nasib qilsin xo ham salomatlik tilayman ایجادی پرواز دادیم دایم برینچ رقم بولو بیرین آمد خمه ای سلام بودیم رحمت سوالی کت تکان